Qolamiz, nima bo'ladi bu o'yin? Hozir birgalikda ko'ramiz. Hop. Bizni personaj sekin. Kim bu? O'g'li shekilli, o'g'li uxlayapti. Kamarini taqib oldi. Oppa! Ana, bitta parrak yonib portlab ham ketdi. O'g'lini turgizyapti. Oho. Yomon bo'ladi shekilli bu yog'i. Xo'p, salom do'stlar, sizlar bilan bugun Survival Craft degan, ya'ni akulacha o'yinni birgalikda o'ynab, necha kun yashab qolamiz, qancha vaqt, xullas ketdik. Xullas qancha vaqt yashab qolamiz, nima bo'ladi bu o'yin? Hozir birgalikda ko'ramiz. Xo'p, bizni personaj sekin ko'zini ochdi, samolyotdamiz. O, ana. Kim bu? O'g'li shekilli, o'g'li uxlayapti. Hop, hammasi tinch hozircha. Hoppa, ana silkinish. Kamarini taqib oldi. Hoppa! Ana, bitta parrak yonib portlab ham ketdi. O'g'lini turgizyapti. Oho. Yomon bo'ladi shekilli bu yog'i. O! Yomon tegdi lekin. Hop, sekin ko'zimizni ochdik. Ishqilib ovoz yozilayotgan bo'lsin-da. I ana bo'lmasam. Samolyotda yarmi yo'q. O'g'li yo'q, eng qizig'i. Vau! Zo'r ishlashib qo'yibdi ammo boshlanishi. Xo'p, akalar, o'zingizlarda nima gap bo'lyaptimi, tinchmi? Agar video yoqayotgan bo'lsa, like obuna bosib qo'yamiz. Va bundan zo'r o'yinlar hali chiqadi. Xo'p, shuncha tez bu, voy, ey, sekinlashtiramiz. Qanday qilaman? Xo'p, mana uni ezsak, settings, mana undan tushiramiz. Yana tez. Настройка qilib sizlarni sal pastlab beraylik, bo'lar. Muzikasini o'chirib qo'yaylik. Nima beradida? Nima deydi? Xullas, boshladik akalar. Qotdim, qulay. Olaylik. I? I? Voy, onasini emsin. Parod qilma. Nima bo'lyapti bu bolalar? Men ana bo'lmasa. Nimadirni o'rgatyapti-da bu chimon. Yo'qolma uni. Voy. Hoppa. Qani, qani. Mo yaqin aka shuni olamiz. Hop, yaxshi akalar. Bo'qni ham olamadik. Hoppa. Yaxshi. O'yin sal tez-da bu, chi tez. Bu tezlar tez. Yonimni pastlatdim. Hop. Hop, olamiz. O'yinni ovoz pastlab qoldim. Hozir o'yinda ovozi qaysi настройка qilib kirmabman-da, sizlarga vaqtlar oldimda. Yo'qol biz buni narsalar. O'yinda ovoz past, sizlarga eshitilmaydi-da hozir, lekin shuncha o'ynayman. Hop, mana. Bo'ldi, mana o'zi to'g'irladik. Hop. Doim o'zi shunaqa, endi video olaman desang, birov paxta qand sotib keladi, birov xalaqit beradi. Mayli. Mana uni ushladik. Hop akalar. Bizda nima bo'lib ketdi? Hop, bolg'amiz bor ekan. Bu bilan ha, yer qursa bo'lar ekan. Hop. Ip kerak deyapti bunga. Taxtamiz 16 ta bor ekan. Bu narsa ham bor ekan. Ip kerak ekan, ili toshmi nima u? Xullas, ash kerak ekan. Hop. Bundan endi qanday chiqadi? Buni olamiz. Bu sherik qo'shib o'ynasa ham bo'ladi, adashmasam. Yanagi videoga, xudo xohlasa, bitta obunachim bilan o'ynayman. Bitta obunachimni qo'shib o'ynaymiz birga. Hoppa. Ilashdi. Hoppa, aytdim-ku. Hop, endi. Endi Ma ipni nima, mana shu narsa kerak bo'lyapti-da. Hop. Bo'ldi, bundan chiqib tur. Mana, ey, bunga. Ha, o'l. Mana shuni ham chiyolmadim, bolalar mana. Hop. O'yin zo'r ekan, menga yoqyapti hozircha. Hop. Ha, ip. Ha, ip berdi, yaxshi. To'xta endi, endi. Mana salgina kattayamiz. Bo'ldi. Bundan chiq. Hop, akalar, o'yin shunaqa, mana hozir biz sekin-sekin kuchayib ketamiz. Tortib olay. Boya aytganimdek, o'yin sizlarga yoqsa, bitta obunachimni qo'shaman. Bitta emas, ya'ni to'rttacha qo'shsa bo'ladi. O'zim bilan to'rtta, ya uchta qo'shsa bo'ladi, qo'shib turib o'ynaymiz. Hop. Buni tortib olay. Ha, mana shuni tortib olganim yaxshi ekan menga. Ilashmadi. E? Hoppale, buni olamiz. Hop, yaxshi. Yana qayerda bor? Akula qachon hujum qiladi bizga? Shuni tushunmay turibman hozir. Hop. Yaxshi. Hop. Yaxshi. Buni ham olamiz. Yaxshi, yaqin-yaqinga o'zi suzib kelar ekan narsalar, eng zo'r. Hozir samolyot nima bo'ldi-ku? Parchalanib ketdi-yu, ana shundan olgan narsalarda demak bu, a? Hop. Olamadim. Yaxshi. Samolyotda. Hop, samolyotda avariyaga uchradi. Endi haligi oldida ketayotgan jiji emas, endi o'g'limi, xullas, ana shu qayerga ketdikin? Yo bitta o'zi shu tirik qoldimikin? Qolgan odamlar menimcha o'lgan. Hop, bu yaxshi o'ynayotgan, bitta sherik qo'shib turib bosish kerak buni. Gazini bosish kerak deydi-yu. Menga yoqyapti, o'yin zo'r ekan. Hoppa. Granny'ni ham yutib tashladik. Videosini ko'rmaganlar uchun videosi bor. Kanalimga kirib ko'rib olsanglar bo'ladi. Bemalol. 3-qismini tog'a bilan xolani ko'rlab tashlaganmiz. Hop, olamiz. 16 minutlik video bo'lgan. Tomog'im ham bo'g'ilib qolyapti-yu. Olamiz. Hop, buni ham ola. Bo'lsa suvga tushib olsam bo'lamiz, tushaylikchi. Yo'q, hop akalar, endi birozgina kattaytiraylik-da. Yog'och bor, bunaqa bor. Ip kerak, ip, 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 ip. Ipni qanday yasarsiz? Mana shu, yo'q, bu ip emas bu. Ipni qanday yasadik boya? Yo, ipni ushlash kerakmi? Ipni suvlarimiz bor ekan. To'xtanglar. Nima qilsak bo'ladi? Tak, suvga kirsam, hozircha hech narsa yo'q. Suvga kirib turib, ha, mana ip. Bitta manaqa ham sotib olaylik-da. Hoppa. Nimaga desanglar, mana uni ana ko'ryapsizlar, qizil bo'lib qolgan tagida. Vaqti tugayapti-da. Hop, buni olamiz. Yo'q. Ye, bug bo'lib qoldi bolalar. Ha, tugadi. Hozir aytib turdim. Buni unga qo'y. Nima bo'ldi? E? Nima bo'lyapti? Ha, bu boshqa narsa, mana bu boshqa narsa ekan mana. Hoppa. Ha, u ha, bo'ldi. Ip bilan bu hozir sotib oldim-u. O'shani bitta qilsa keyin hosil bo'lar ekan. Ha, yaxshi o'yin fizikasi bor. Voy, mana shuni bekor o'tkazib yubordimda. Chiqaman bu yoqdan. Ha, mayli, mana ushlaymiz. Hoppa. Yaxshi akalar, ushladik. Mana ketayotgandan ushlaymiz. Yo'q, usha olmadik. Hoppa. Yaxshi, buni ushladik. Hoppale, hop, ushladik. Yaxshi ketyapmiz. Bunaqada tez orada zo'r bo'lib ketsak kerak. Hop. Uni ham. Lekin qorong'i tushmayapti, bilyapsizlarmi? Qorong'i o'yinda tushmayapti. Soatni ko'rib tursa bo'lmaydimi? Soat necha bo'lyapti, nima bo'lyapti, mana. Ayo. Sizga kerak emas bu narsalar. O'zingni bos, o'zingni bos, o'zingni bos. Yaqin-yaqin kelgani yaxshi lekin. Joyingizni kattaytirmaysizmi deganlarga hozir mana kattaytiramiz. Yig'ib turib. Hoppa. Ha, bo'ldi, menimcha ip tugadi, ip tugadi. Kirib iplarni olamiz, maksimalni olamiz. Bunga, yo'q, bu emas edi. Hop, bunga kirib. Yo, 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 bundan chiq. Bitta ip bitta ip yetmayapti-da. Hozir ipni biz ushlashimiz uchun. Adashib ham ketyapman gapimda. Hop. Video olish juda qiyin narsa ekan. Juda qiyin narsa ekan. O. Sekin sekin akalar o'rganamiz, sekin sekin. Уже mana kanalda ikkinchi video bo'lyapti. Faqat shorts chiqaryapman, PUBG o'ynab unda ham. Hamma negativ yozadi. Bot bot deydi. Lekin birontasi o'ynasa yutgani yo'q, hali o'ynagani ham yo'q ular. Uchmayapti, ammo uzoq qilib turib uchiramiz. Yaxshi. Xo'p, o'yinchaga kelsak, o'yinchadan 10dan 9 beraman, chunki sal-sal xatolar bo'lyapti, lekin o'yin yaxshi. Xo'p, qorong'i tushmay qo'rqayotgan narsa akula hujum qilsa, hech narsamiz yo'q. Otib o'ynayapman, lekin bironta ham tutganim yo'q bu narsalarni ham. Hoppa. Last zo'r. Ip yasay, ip yasasak bo'lar ekan. 2 dona bu ham. Mana shunaqa narsalar ko'proq oqib kelsa menga foyda. Voy. Hop, tutdik, yaxshi. Mana ham tutdik. Zo'r. Yaxshi. Hoppa, yaxshi. Ammo oqib kelayotgan sheylik. Yaxshi, mo yashillardan ham yaxshi narsalar chiqadi ekan, voy. Cho'zib turib mana, to'g'risiga o'tsak, o'zi ilashadi. He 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 he. Buni olamiz. Buni olamiz. Ha, bo'ldi, ilashdi, yaxshi. A, onangni magur ilash. Yaxshi. Yaqinimga otib olyapman-da. Mana ola olaman. Menimcha bormasak kerak, yo'q. Qani? Yo'q, qiyshib qotib qo'ydik. Yo'liga, ha, tugadi. Voy. Hop, mon kiramiz. Buni yasab turib, keyin buni yasaymiz. Mashina yasablar o'tib ketaman shekilli-ku. Hop, buni olamiz. Nimadir, nimadir, nimadir bo'ldi hozir. Nima bo'ldi? Nimadir berdi-da, qilich berdimi nima balo? Buni olamiz. Ulashami, ulashmay bo'ldi. Ulashdi. Yaxshi. Shuncha videolar ovoz yoqmagan bo'lsam, ha. Uzoqqa ot. Yaxshi. Yaxshi. Yaqin kelganlar ushlab olaylik mana. Xo'p, yaxshi. Hoppa. Yaxshi. Maza qilib o'ynasa bo'lar ekan. Sheriklar bo'lsa 2-3 kishi o'ynasa zo'r bo'ladi. Ha, o'l. Mana shu o'yin sizlarga ham yaxshi. Bitta, ikkita, uchta obunachim kirsa, 4 kishi bo'lib o'ynasdik. Birgalikda kattaroq baza qilasizda mana. Ko'rib turibsizlar, hozir sharoitimiz og'ir. Hoppa. Nima yetmay qoldi shundan? Ip, ip. Mana shu ip nima ekanda? Hop, qanday to'rt burchak qilib qo'yibmiz, menga qo'yamiz. Menga qilamiz, bo'ladi. Qaranglar qancha katta qilib yubordim. O'shaylik ketib qolmasdan. Ha, o'l. Mana shu narsasi yoqmadi menga. Yaqinga otib olyapman-da, uzoqroq. Yaxshi. Mana mana ushlaylik. Zo'r, mana ham ushlaymiz. Zo'r. Ya'ni ip tugab qoldi-da. Ha, bir dona ip oldimi? Bir dona bilan nima ham bo'ladi? Xo'p, akalar, men suzib kelaversin-da, mollarni ham ushlasam bo'ladi, menimcha, qani? Ha, ushlasa bo'lar ekan. Qanchalik katta qilsak, mol yaxtamizni shuncha yaxshi. Kema qilib tashlaymiz oxiri. Qorong'i tushmayapti. Men ashinisiga hayron qoldim. Mana 18 minutdan beri o'ynayapman, lekin qorong'i tushmadi. Hozir shunaqa bo'ladimi? Monish olaymi? Ye-he, ushadim. Valla video yoqayotgan bo'lsa like, obuna bosib qo'yinglar. Biz ham 100 ta bo'laylik tezroq. 5 ta bo'ldik, endi 100 ta bo'lsak zo'r bo'ladi. 100 ta bo'lsak chustini beraman, PUBG chustni tashlab beraman. Telegram kanal ochamiz. 100 ta bo'lishimga o'sha keyin sekin anaqa o'yinlarni o'ynayveramizda keyin. Boshida o'ynaydigan o'yinlar ham bor, kompyuter yo'qlar. Menga o'xshab mana anaqa o'yinlar o'ynab yuraveradi, to'g'rimi? Telefonda ham normal o'yinlar bor mana. Maza qilib o'ynayapmiz. Hoppa. Yana tugadi, onasini emsin. Ipni olaylik. Hop, endi nima qilish kerak? Mollar shuni ushlab olsam bo'lmaymi? O, bo'ladi ekan. Yaxshi, men suvga tushganni ko'rdim. Hop, endi ip buni olamiz. Mashina ikkita, uchta qilib qo'yar edi. Nima demadinglar? Ikkita, uchta qilib qo'ysam, sumkada turaveradi-da. O, rosa tosh yig'ilibdi. Boshqa narsa yasasa bo'ladimi? Bolta yasasa bo'lar ekan. Buni nima qilaman men keyin? Qarmoq yasasa bo'ladi. Davay, qarmoq. Tamam, mana nima? Mana, mana akalar, mana, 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 mana. Mollarni ham yoqib qo'yamiz. O'chirib yuboradi. Mana akula kelsa, dodini beramiz, akula kelsin. Ushaydimi? Ushaydi. Ko'ryapsizlarmi akalar, уже o'rganib oldim o'yinda, уже mendan zo'ri yo'q qolyapti. Mana ko'ryapsizlarmi grafikani? Oho. Tiniq, tiniq ekan yaxshi o'yin. Ba'zi o'yinlar bor, xira, hali o'ynab maza qilmaysizlar. Mana o'yinlar bo'lsa, mana maza qilib. Ha, qorong'i ham tushdi mana. Ol, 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 ol. Yaxshi, buni olamiz. Bir 40 minutlik yo 30 minutlik video qilsam bo'lar, ha. Yo, nimadirlar berdi. Nimadirlar berdi akalar, hozir qani mana. To'siq qilsak bo'lar ekan, yaxshi, monimi? Shuni qilaylik. To'xtanglar, rosa ko'p ip qilaylik, ip, ip. Ip manaqa bargga o'xshagan qani? Mana bu bargga o'xshagan narsada ip bo'lar ekan, yaxshi. Bilib oldik. Qorong'u tushyapti akalar lekin. Hoppa, bitta ipimiz bor. Bargni oldik chunki. Ah. O, ushladim. Akula hujum qilmayapti lekin men shunga hayron bo'lyapman. Hozir iplarni shuni shunday olib tashlaymiz. Bu yerga keyin hop. Qanday qirasti? Hammani ezib turib. Yig'ib turib. Hoppa. Hop. Hop. Ko'rib turibsizlar, ha, mana shuni. Hoppa. Mana shu emas. Usha, usha, usha. Xo'p. Bo'ldi bolalar, shu bilan birinchi qism tugatib turaylik. Hali ikkita, uchta qism chiqaraman hozir. Mana shu bo'ldi qurganim. Bo'pti xullas. 23 minutlik video bo'pti, normalniy.